Aziz kuzatuvchilarimizga barchaga salom, aloqada kredit Asia sizlar bilan Abosxo'ja. Bugun sizlar bilan Microsoft kompaniyasining Xbox hamda Sony kompaniyasining PlayStation 5 o'yin pristavkalarini test qilamiz. Ularning texnik imkoniyatlari, afzalliklari va kamchiliklarini va qaysi birini tanlagan ma'qulroq degan savolga javob beramiz. Ekrandan uzoqlashmang. Demak, boshladik. Smartfondagi o'yinlar yoki kichik ekranga o'rganganlar uchun Xbox yoki PlayStation 5 mahsulotlari sizga juda ham katta taassurot qoldiradi. Albatta, yaxshi ma'noda, sababi katta ekran, ranglarni juda ham yorqin va tiniqligi, fayl almashuvi esa juda ham tezkorligi, undan tashqari esa siz masofadan turib o'yinni kuzatib nazorat qilish imkoniyatini taqdim etishi sizga o'yin jarayonida o'zingizni xuddi real holatda tasavvur qilishingizga imkoniyat taqdim etadi. PlayStation 5 o'yini konsoli protsessori 8 yadroli bo'lib, CPU'da chastotasi 3.50 GHz'ni tashkil etadi. Markaziy protsessor uchun esa maxsus AMD Zen 2'dan foydalanilgan. Operativ xotirasi esa 16 GB, xotira turi esa DDR6. Quvvat iste'moli esa 100 Wattni tashkil etadi. Aziz kuzatuvchilarimiz, o'zingiz oddiy smartfonga taqdim etiladigan texnik imkoniyatlari bilan bir solishtirib ko'ring. Odatda faqatgina flagman bo'lgan modellarga operativ xotirasi 12 yoki 12 qo'shimcha 3 tarzida operativ xotira taqdim etiladi. Xotira turi esa DDR4 yoki DDR5 bo'ladi. Protsessor uchun esa odatda Snapdragon Gen 2 yoki Gen 1dan foydalaniladi. Ushbu o'yin konsoli uchun taqdim etilayotgan texnik imkoniyatlar, hattoki protsessor ham zamonaviy bo'lgan o'yin uchun mo'ljallangan protsessor yoki kompyuterlardan qolishmaydi. Albatta, o'yin ixlosmandlari Xbox yoki PlayStation mahsulotlarini xarid qilganlar bizning fikrimizni ko'proq ma'qullashadi degan albatta fikrdamiz. Asosiy xotira uchun esa SSD diskdan foydalanildi. Bu sizga fayllarni aql bovar qilmaydigan tezlikda uzatish imkoniyatini taqdim etadi. Joylashuvlar va yuklab olishlar o'rtasidagi o'tishlar deyarli bir zumda sodir bo'ladi. Hozirgi kundagi barcha o'yinlar 4K ruxsati bilan foydalanuvchiga taqdim etilyapti. PlayStation 5 ham 4K'ni qo'llab-quvvatlaydi. E'tibor berishingiz kerak bo'lgan muhim jihatlardan biri shundaki, sizning televizoringiz ham 4K ruxsatini qo'llab-quvvatlashi kerak. Shundagina 4K ruxsati bilan siz o'yinlarni zavq bilan o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Shu o'rinda to'plamga ham to'xtalib o'tsak, PlayStation 5 o'yini konsoli uchun foydalanuvchi qo'llanma Ragnarok o'yini ruscha versiyasi, bitta DualSense simsiz boshqaruvchisi, USB Type-C kabeli, quvvat qismi, garnitura, HDMI kabeli hamda kafolat esa 1 yil beriladi. Microsoft Xbox uchun ham taqdim etilayotgan texnik imkoniyatlar ham deyarli shunday. Protsessorda yadrolar soni 8ta, CPU'da chastotasi 3.4 GHz. Protsessor uchun esa AMD Zen 2'dan foydalanilgan. Operativ xotirasi biroz kichikroq, 10 GB, xotira turi esa bir xil DDR6'dan foydalanilgan. Maxsus SSD'ga asoslangan Xbox Velocity arxitekturasi innovatsion tizimga ega bo'lib, Ono chip texnologiyasi bilan birgalikda ishlaydi. Bu Xbox konsoliga 120 ta kadr soniyasiga tezlik berish imkoniyatini taqdim etadi. O'yinni o'zgartirish, tezkor davom ettirish funksiyasi bilan bir nechta o'yinlarni o'rtasida almashish va to'xtagan joyga bir zumda qaytish imkoniyatini taqdim etadi. Xbox o'yin konsolining yana bir afzal jihatlardan biri shundaki, siz bir marotaba o'yinni xarid qilasiz. Agarda Xbox seriyasidagi yangi o'yin konsollarini xarid qiladigan bo'lsangiz, ularni shunchaki o'rnatasiz hamda o'ynashda davom etishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir afzalliklardan biri esa 3D Special Sound texnologiyasi bo'lib, ya'ni fazoviy tovush. Ushbu imkoniyat bilan siz o'yin jarayonida o'zingizni immersiv real dunyoda his qilishingizga imkoniyat taqdim etadi. Aziz kuzatuvchilarimiz, umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, har ikkala o'yin uchun pristavkalar juda ham texnik imkoniyatlari yuqori va hozirgi kundagi eng optimal bo'lgan o'yinlarni ham ko'taradi. Sizga qaysi mahsulot ko'proq ma'qulroq bo'ldi? Mening nazarimda ko'pchilikka PlayStation 5
ma'qul bo'ladi. Kommentariyada esa o'z fikringizni yozib qoldiring. Shu o'rinda aytib o'tamizki, ushbu o'yin pristavkalarini boshlang'ich to'lov bilan yoki boshlang'ich to'lovsiz kreditatsiya do'konlar tarmog'ida yagona pasport evaziga xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, o'zingizni va sevimli insonlaringizni esa ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.